الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم محترم الأزهار أولا barchalarimizni mana shu kimlardir bo'lsa kimlardir yaqin qarindoshi birodarlari qudratlilik hojiakamizni bugun mana bu o'g'illarimni uylarga kelyaptilar shu munosabat bilan sizni bizni to'yga taklif qildilar nabay aytib keldik to'yga albatta mehmonlar keladi bilasiz uzoq yaqindan ko'p yillardan beri qarindosh, qadrdon, do'st bo'lib ketgan, hatto har safarlarda birga bo'lgan ustozlari Xorazm diyoriga ko'p yil ustozlik qilgan, madrasalarda kelib farzandlarini ta'lim bergan, respublikamizda diniy sohada mashhur bizlarni mavzalari bilan shijoatlari bilan xalqimizga tanigan dovyurak Abdulloh Muxtor Ali bugun sizni bizni mehmonimiz bugun Xorazmni mehmoni xudo xohlasa tinchlik bilan odob bilan yaxshi quloq solib o'tirasizlar tomonlarimizdan inshaalloh dil izhorlarini eshitamiz بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز مهمانلار حرمتلي أتحالار أستاذلار بugün برشالارımız üçün حرمتلي اعتبارلي بوغان خاندان أخلارنين xursandchiligi munosabati bilan yozilgan dasturxonga taqdim qilingan tashrif qudum qildik. Alloh taolo bu majlisimizni barchamiz uchun foydali majlislardan bo'lishligini nasib qilsin. Bu majlisimizni asosiy munosabati nikoh mavzusi bo'lganligi uchun nikoh to'g'risida islom shariatimizning ba'zi ko'rsatmalarini gaplashib o'tsak foydali bo'ladi inshaalloh. Alloh subhanahu va taolo nikohni muqaddas aloqalar jumlasidan ekanligini, nikohga aloqador mavzularga ko'p bor urg'u beraroq bizga o'rgatdi. Qur'oni Karimda nikohning ahamiyatini ko'p ko'rishimiz mumkin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Qur'oni Karimda 100 dan ortiq oyatlar nozil bo'lgan nikohga taalluqli mavzularini taftish qilish, muolaja qilish uchun. Ba'zi xonadonlarda er xotini bilan urushib qolgan bo'lsa, shu haqida oyat nozil bo'lgan. Ba'zi xonadonlarda ayol eridan shikoyat qilgan bo'lsa, mana shu haqida oyat nozil bo'lgan. Nikohlanishlik to'g'risida nima qilish kerak? Oyat nozil bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sahobalari o'zlari haqida nozil bo'layotgan oyatlarni his qilib turganligi uchun ularning hayotlari jonli bo'lgan. E'tiborsiz hayot bo'lmagan. Har doim kutib yashashgan. Men haqimda oyat nozil bo'lib qolarmikin? Ish qilib shu men haqimda yomon ma'noda oyat nozil bo'lib qolmasa-da degan ma'noda xavotirda yashashgan. Tirik, jonli hayot kechirishgan. Alloh subhanahu va taolo ba'zi o'rinlarida fankihu degan. Fankihu degani nikohlaninglar degan. Uylaninglar, nikohlaninglar. Ya'ni bu har bir shaxsni o'ziga buyruq. Imkoniyatingiz bo'lsa, uylanish kerak, nikohlanish kerak. Agar imkoniyati bo'lmasa, boshqa bir oyatda va ankihu degan. Nikohlab qo'yinglar degan. Ham nikohlaninglar deyapti bir oyatda o'zimizga buyruq. Boshqa bir oyatda va ankihul ayama minkum va solihina min ibadikum va imaikum. O'zingizlarni ichingizda bo'ydoqlarni uylantirib qo'yinglar deyapti. Demak, nikoh masalasi bu jamiyatning masalasi. Davlatning masalasi, shaxsning masalasi, butun boshli millatning masalasi. Nikohga kim
hissa qo'shsa Allohning buyrug'iga amal qilayotgan bo'ladi. Nikohga kim harakat qilsa Rasulullohning sunnatlarini amalga oshirayotgan bo'ladi. Savob bo'ladi, savob bo'ladi, savob. Nikohga aloqador ishlarga har doim labbay deyish kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalarni har doim ko'rganlarida bu masalani qayta-qayta takrorlardilar. Masalan, Abdurrahmon ibn Af radhiyallohu anhu uni bir kun ko'rib qoldilar. Yangi kiyim kiyib o'tdilar, xushbo'y hid kelib turibdi. Atir sepib o'tdilar. Ha, uylandingmi dedilar. Ha, uylandim. Nimaga chaqirmading dedilar. Endi xijolat qildim. Ya'ni u paytlarda nikohning oqibatida katta dasturxon solish odat emas ekanda. Katta ish deb o'ylamasakan odamlar uni. Nikohlanish odatiy hol deb o'ylar ekan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytdilarki, "Avlin walau bishatin" dedilar. Bitta qo'y so'yib bo'lsa ham to'y qil dedilar. To'y qilishlikka targ'ib qildilar. Nikoh jamiyatning ishi, butun boshli millatni, ya'ni belini ushlab turadigan narsa. Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhuni ko'rib qoldilar. U kishini ayoli yo'q edi. 8 ta singlisi bor edi. 8 ta singlisi bor. Uni ko'rib qoldilar. Qarasalar uni ham yangi kiyim kiygan, kuyovlik alomati ko'rinib turibdi. Uylandingmi dedilar? Ha, uylandim. Qizga uylandingmi, juvongami dedilar? U kishi aytdiki, 8 ta singlim bor dedi. Yosh dedi. 8 ta singlimni tepasiga yana bitta qiz olib kelgani bo'lmadi dedi. Bularni tarbiyasi uchun yoshi kattaroq bir juvonni oldim dedi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam uni yoqladilar. Qiz olsang ma'qul bo'lardi, juvon olsang oilang Alloh barakotli qilsin dedilar. Ya'ni buni targ'ibini qildilar. O'zlarining xonadonlariga sovchilar kelardi, o'zlarining xonadonlariga. Qizlari Fatima va Zahro payg'ambarning xonadonida tarbiya topgan. Uni ko'ziga emas, xayoliga gunoh kelmaydigan qiz. Hatto tushida ham gunohni ko'rmagan qiz, payg'ambarning qizi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dan sovchi kelgan. Payg'ambar alayhi salom, "Yo, yosh hali yoshroq" deb qaytarganlar. Hazrat Umardan sovchi keldi. "Yo, hali yoshroq" deb qaytardilar. Shunda Hazrat Ali radhiyallohu anhu ning mavlolari bor edi, birga yuradigan yaqinlari aytdilarki, "Ey Ali" dedilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning qizlariga sovchi kelyapti. Qaytaryaptilar. Menimcha seni kutyaptilar dedi. Bor dedilar. Ali aytdilarki, "Hech narsam yo'q" dedilar. "Pulim yo'q, menga beramikinlar?" Ya, beradi. Bir narsa qilib pullab eshikdan kirgizib yubordi Alini. Hazrat Ali aytadilar, "Kirib" deydilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni oldilarida o'tiribman, qip qizil bo'lib qolganman deydilar. Tilimga kalima kelmayapti deydilar. "Ha Ali, nima ishing bor?" deb so'rayaptilar. "Gapirolmayapman" dedilar. 3 marta so'ragan ekanlar, "Ali, nimaga kelding?" deb. "Gapirolmadim" dedilar. Keyin Fatimani so'rab keldingmi debdilar o'zlari. Desalar, "Ha, Fatimani so'rab keldim" dedilar. "To'y qilishga bu narsang bormi?" dedilar. "Hech narsam yo'q. Men senga bir paytlar qalqon bergan edim, sovut urushda ishlatadigan. Qani u?" dedilar. "Uyda turibdi, olib kel, sotamiz" dedilar. Uni olib keldilar, kimoshchi savdosiga qo'yib sotdilar. Undan bundan pul oldilar, yig'dilar, unisi bunisi olib to'yi boshladilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning soddaliklarini qarang. Odamlarni ichida birinchi sinf, ikkinchi sinfga ajratmaganlar odamlarni. Odamlarni ichida o'zlari shu ishni qilib yuribdilar. Har doim jamiyatni ichiga bir muammo, mushkila tushsa, bir tomondan ko'taryaptilar. Biz tepada o'tiramiz, duo qilib turamiz, qolgan ishni sizlar qilinglar demayaptilar. Masjid qurilyapti, yerkalariga g'ish ko'tarib tashiyaptilar. Xandaq qazilyapti, qo'llariga ketmon olib xandaq qaziyaptilar. Bir joyda bir qo'y so'yishdi. Bittalari aytdiki, "Yo Allohning rasuli, qo'yni men so'yaman" dedi. Ikkinchisi aytdiki, "Yo Allohning rasuli, men buni terisini shilaman" dedi. Uchinchisi aytdiki, "Men" dedi, "ovqat qilaman" dedi. Payg'ambar alayhisalom, "Men o'tin teraman" dedilar. Qarang, Rasulullohni odamlar ichida, odamlarning ichidan bir inson bo'lib yashashlarini qarang. "Men o'tin teraman. Bizda men yeb beraman" deyapmiz-da biz. Yeyish hammaning qo'lidan keladi. Millatning ichida xizmat mardlarning qo'lida. Nikoh mana shunaqangi millatning ichidagi eng sharafli ishlardan hisoblanadi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam bunga targ'ib qildilar, tashviq qildilar. Bo'ydoqlardan ba'zilari kelib Rasulullohdan so'ragan. "Yo Allohning rasuli, biz bo'ydoqmiz.
şu ayollarga bo'lgan bizni ishtiyoqimiz bizni gunohga chaqiryapti. Gunoh qilib qo'yish ehtimolimiz bor. Shuning uchun o'zimizni bichib olsak maylimi deb so'rashgan. Qarang, odamlarning so'rashini qarang. Gunohdan saqlanayin deb yo Allohning rasuli o'zimizni bichib olsak maylimi, axta qilib olsak maylimi deyshgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam yo'q dedilar. Kim sizlardan uylanishlikka qodir bo'lsa, ha? Sizlardan man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj dedilar. Kim uylanishlikka imkoniyat topsa uylansin dedilar. Agar imkon topa olmasa roza tutsin dedilar. Roza tutishlik o'zini o'zi bichib olishga o'xshaydi dedilar. Roza tutgan odamni shahvati kamayib turadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam kim qodir bo'lsa uylansin dedilar. Gunohga mana shu hadisdan kelib chiqib fuqaholar aytadi. Gunohga ketib qolish ehtimoli bor odamga uylanish farz bo'ladi. O'zi uylanish sunnat odatda. Lekin shu uylanmasa zinoga ketib qolyapti. Nima qilish kerak? Uylanib shu zinodan qutulish kerak. O'shanda farz bo'ladi. Boshqa bir hadisda sahobalarga aytdilar. Sizlar dedilar, halol nikohinglardagi ayolinglar bilan o'ynashsanglar savob bo'ladi dedilar. Ayolingizni o'psangiz savob bo'lar ekan. Sahobalar hayron bo'ldi. Ya Rasululloh. Ayada'u shahwatana va yu'jar? Biz shahvatimizni qondirib ham ajr olamizmi deyishgan. Deganda payg'ambar alayhissalom, agar zino qilsanglar gunoh bo'larmidi? Ha, bo'lardi. Halol nikohga savob bo'ladi dedilar. Hozir shu o'tirgan majlisimiz shunaqangi majlisda biz Allohning rasulining sunnatini tepasida o'tiribmiz. Bunga guvoh bo'lib turibmiz. Bunga qo'limizni ochib duo qilyapmiz. Payg'ambar alayhissalotu vassalom nikoh rasullarning sunnati deganlar. Payg'ambarlarning sunnati. Hamma payg'ambarlarda nikoh bor. Hamma payg'ambarlarda. Bitta istisno bor Iso alayhissalom. Qolgan hammada nikoh bor. Iso alayhissalotu vassalomning nikohlanmaganlarining hikmati bor. U kishi qaytib keladi hali. U kishi hali o'lgani yo'q. Qaytib keladi. Bizning aqidamizda bu e'tiqod bor. Demak, nikohlanayotganlar rasullarning sunnatiga amal qilyapti. Payg'ambarning odatini qilyapti. Bir odam kelib, "Men kechasi bilan namoz o'qib chiqaman" dedi. Bittasi aytdiki, "Men doim roza tutaman" dedi. Yana bittasi aytdiki, "Men ibodat o'laroq uylanmayman" dedi. Ayollardan chetlanaman dedi. Shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom ularni koyib berganlar. Taqvodorlikda menga yeta olmaysan bittang ham deganlar. Vahiy kelib turibdi. Aynul yaqin bilan Allohning mo'jizasini ko'rib turgan payg'ambar. Taqvodorlikni agar musobaqa qiladigan bo'lsang, mendan ustuning yo'q. Lekin men kechasi uxlayman ham dedilar. Namoz ham o'qiyman. Roza ham tutaman, og'zim ochiq kunlari ham bo'ladi. Oysha onamizdan rivoyat bor. Ba'zan Rasulullohni ko'rardim, umuman roza tutmasalar kerak deb o'ylardim. Doim og'izlari ochiq yurardi. Ba'zan shunaqa roza tutardilarki, bu zot og'izlarini ochmasalar kerak deb o'ylardim. U kishi shunaqa, ba'zan tutarkanlar, ba'zan tutmaydilar. Din deganda odamlar qo'rqinchli narsani o'rgatishga harakat qiladi. Yo'q, din siz bizga amal qiladigan ta'limot. Kunlik har kim amal qilsa bo'ladigan ish. O'sha joyda aytdilarki, "An-nikohu sunnati" dedilar. Nikohdan men yuz o'girdim degan odamga, kim meni nikohimdan yuz o'girsa, mendan mas dedilar. Rasulullohning hadislari. Nikoh shunaqangi sharafli ish. Demak, biz nikohga targ'ib, unga guvoh bo'lish, unga hissa qo'shishda ajrining kattaligini bildikmi? Endi nikohni ajratib olishlik, oilani buzib olishlik, oila ishlarida shu nikohga zid ishlarga aralashgan odam gunohga qoladi. Savob naqadar buyuk bo'lsa, uning ziddida gunoh shu qadar buyuk bo'ladi. Hozirgi kunda nikoh masalasini biz musulmonlar bilan boshqa elatlarni solishtirsak, nikoh masalasida biz ancha peshqadammiz. Chunki ko'payish masalasi nikohga bog'liq. Biz musulmonlar jadal suratda ko'payib boryapmiz. Nimaga? Shunaqa nikohni qo'llab-quvvatlaganimiz uchun. Buning uchun barchalarga tashakkur. Nikohga hissa qo'shayotgan odamga rahmat aytiladi.
Nimaga? Chunki u zinoga qodir bo'lib turib, undan yuz o'g'irib halol nikohni xohlayapti. Bu tashakkur aytiladigan ish, ajrli ish. Lekin nikohni shunaqangi saviyada bo'lsa ham ichimizda yengil sanaydiganlar ham chiqib turibdi. Uylanadi, otasi uylantirib qo'yadi, 3 kun, 5 kun, 1 oydan keyin janjal to'polon ajrashaman deydi. Bu yaxshi emas. Nikohni ajrashishligi jamiyatni dars kettiradi. Jamiyatga ta'sir qiladi bu. Lekin bitta xush xabar aytib qo'yay, butun O'zbekiston bo'yicha qancha ming oila ajrashyapti ekan, eng kam hissa Xorazmga to'g'ri kelar ekan. Eng kami Xorazmda ajrashish kam ekan. Nimaga desa, ko'p sabablari bor. Bittasi kelinlarni, qizlarni eriga itoatida. Erkakni hurmat qilishlikda Xorazm ayollari peshqadam. Hamma joyda bor-da bu, lekin qadimdan Xorazmni din an'analari, shariat ta'limotlari, ajdodlarni o'rgatib ketgan, xalqqa singdirib ketgan axloqi yaxshi o'rnashib qolgan. Endi qanaqa odat u bilmayman, masalan, kelin bo'lib tushgandan keyin qaynotaga gapirmaydi. Sizda shunaqa odat. Hurmat yuzasidan. Shu sababli ajrashib bo'lmaydi, chunki oilaga boshqa odam aralashmaydi-da. İmamlarımız statistika qilishgan. Ajrashish uchun shikoyat qilib kelgan oilalarni tekshirishgan. Eng birinchi o'rinda ichimlik turar ekan. Mas bo'lib olib kelib taloq qilaveradi xotinini. Ikkinchi o'rinda qaynota bilan qaynananing oilaga aralashishi sababli ekan. Ikkinchi o'rinda turar ekan, qarang. Mana shu sabab Xorazmda yo'q. Bu yaxshi odat bu. Oilani mustahkamlashib ketishiga hissa qo'shing. Har doim ajrashishligida men yo'qman deng. Men ajrashishga aralashmayman. Ajrashtirish yaxshi emas. Iloji bo'lmagan paytida ajrashishga shariat ruxsat beradi, lekin u yaxshi ish emas. Oilani mustahkamlash, oilaga hissa qo'shishlikka harakat qilish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ta'limotlari bilan Hazrati Anas radhiyallohu anhu ni qullari bo'lgan. O'sha qullarini Anas nikohlab qo'yganlar. Qullarini oti kim? Sirin. Sirin degan odam bo'lgan. Buni Aynul Arab degan, hozir Suriyadagi Aynul Arab degan joyda Xolid ibn Valid asir olib kelgan. Olib kelib Anas radhiyallohu anhu ga sovg'a qilgan. Anas radhiyallohu anhu uni keyin ozod qilganlar, musulmon bo'lgan, tarbiya qilganlar. Qarang islom ta'limotini ajoyibligini. U bola nasroniy bo'lgan Sirin. Nasroniylarni cherkovida ta'lim olib Injil o'qib turgan bola bo'lgan. Uni olib kelib Anasga berganlar, musulmon bo'lgan, musulmon ta'limotini olgan va uylangan. Hozir ba'zi odamlar chiqqan, o'zidan boshqani musulmon emas deydi. Ushlagan joyimda o'ldiraman, so'yaman deydi. Va islom o'ldirish, so'yish uchun kelgan demas. Islom yashatadigan din. Xolid ibn Valid olib kelgan Sirin Anasni qo'lda tarbiya topgan. To'yga juda katta sahobalar kelgan. Katta sahobalar. Shunaqa to'y qilishib, Sirinni uylantirishgan. Sirin taxminan sonida biroz adashishim mumkin, yo 20 yil yoki 15 yil farzand ko'rmagan. Shunda odamlar aytar ekan Siringa, endi ayolingni qo'yib yuborib boshqasini ol. Desa, meni to'yimda katta sahobalar kelgan, duo qilgan. Ularni duosini ijobat bo'lmasligi mumkin emas. Baribir farzand ko'raman degan. Yo 15 yo 20 yil deganda farzand ko'rishni boshlagan 8 ta farzand ko'rgan. 8 ta farzandni hammasi qori bo'lgan. Bittasi Muhammad ibn Sirin. Mashhur Muhammad ibn Sirin bu tobiinlardan. Katta tobiinlardan islom ta'limotida, islom ilmlari bo'yicha Muhammad ibn Sirinni oldiga tushadigan zamonasida odam bo'lmagan. Mana shu nikohni oqibatidagi insonlar. Nikohga targ'ib Rasulullohning ta'limotiga sabab bo'lgan insonlar. Demak, nikoh birodarlar bu muqaddas tushuncha. Shunga hissa qo'shayotgan barcha musulmonlarga Allohning rahmati salomi bo'lsin. Bu nikoh inshaalloh doim takrorlaymiz. 100 yil o'tar, dunyoni umri qancha bilmaymiz, 1000 yil o'tar. Mana shu 2 dona bola yoshdan hali minglab, millionlab avlod qoladi.
Biz bilmeyimiz 500 yıl, 1000 yıldan keyin millionlagan bir avlod cemiyet, davlat buluşu mümkün. Ve uşalarının içi de her bitti la ilahe illallah degen adamın acrıdan şutta oturgen hemimiz hıstadar olanız. Demek ki hıstak o şey yapmaz biz. İnşallah çünkü güvah bulu yapmaz. Bunu kullab kuvvetle yapmaz. Acrı kettirdik ne kadar? Allah Teala bu nikahını bana şuna kayınca ibadet ekelliğini bize görüyordu. Bu ibadet bu. Başka cemiyetlerde adet. Adette öğlenedi adamlar. Bizde ibadet deyip üylenilirdi. Resulullah'ın sünnetleri deyip üylenilirdi. Allah Teala nikahını özü barakatlı yıkıgen bulsun. Hanadan ahallarını öylegenlerden afzal neticelerini Allah Teala özü ata kılsın. Bu yaşlarını belki Müslümanlar için namuneli ailelerden buluşlarını Allah Teala özü tevfik versin. Hazır Kur'an-ı Kerim'den bir iki ayet okup koyamız ki umumi duanı namlamız kıvırlarlar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إِنَّا كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرٍ وَمَا أَمْرُنَا إِلَّا وَاحِدَةٌ كَلَمْحٍ بِالْبَصَرِ وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَكُمْ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين پروردگارا aytilgan masalalardan xato nuqson kamchiliklarimizni afv qiling qabul bo'lgan amallar qatorida qabul bo'lgin hosil bo'lgan ajr savob samaralardan barchalarimizdan qo'l ochib turganlarimizdan duo umidida o'tib ketganlarga bahshida qildik Alloh taolo ularning ruhlarini shod qilgin darajatlarini baland qilgin bizlardan bo'layotgan yaxshiliklar orqali ularni xushnud qilgin bu Xorazm xalqi birodarlarimizni o'ylagan maqsadlardan afzalni bergin ajdodlari butun dunyoga ustozlik qilgan o'sha ajdodlarning yo'llarini qayta tiriltirishlikda bu xalqqa Alloh taolo o'zining shijoat g'ayrat ato qilgin ustozlarimizni, domlalarimizni, hikmatilloh domlamizni, boshqa domlalarimizni Alloh taolo bu yurtga qilayotgan xizmatlarini Alloh taolo o'zing dargohingda qabul qilgin. Xonadon ahllarini, farzandlarini, bo'lgan oilalarini Alloh taolo o'zing muborak qilgin. Barchalarimizni bu oilaning haqqida qilayotgan yaxshi tilaklarimizni ijobat qilgin. Farzand zurriyotlarimizdan ortimizda sadaqa joriyalar, islom chirog'ini to qiyomatga qadar ko'tarib boradigan, yoqib boradigan ummatni o'zing bardavom qilgin. Barchalarimizni Alloh taolo o'zingga iymonimizni salomat qilgin, yashash tarzlarimizni o'zing himoya qilgin. O'tar chog'imizda iymonimiz bilan o'tib, qiyomatda ham jannatda ham diydorlashimizni nasib qilgin. Sallallohu va sallama ala nabiyina Muhammad
ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bir rahmetike ya Erhamer Rahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmetullah, razı olsun. Rahmetullah.